Magic Cityda shunaqa joy borligini bilarmidingiz? Oxirigacha ko'rsangiz, kirish narxini bilib olasiz. Bu Aya Project, Toshkentdagi eng yangi immersiv san'at makoni. Ichkariga kirgan zahoti o'zingizni go'yo boshqa olamda his qilasiz. Yorug'lik, ovoz va texnologiyalar uyg'unlashib, haqiqiy sehrli muhit yaratadi. Har bir zal o'ziga xos tajriba. Ba'zilarida kosmosni, ba'zilarida esa suv osti dunyosi eslatuvchi effektlari bor. Bu joy nafaqat suratga tushish uchun, balki his qilish, hayratlanish va ilhom olish uchun ham yaratilgan. Agar Magic Cityga borsangiz, Aya Projectni albatta ko'rib chiqing. Bu sizni kutayotgan mo'jiza. Kirish narxi esa bir kishiga 100 000.